Barchaga assalomu alaykum. E'tibor markazingiz yana bir qadam oldinda. Juda ko'p talablar bo'lyapti. Shar bilan fokus ko'rsating deb. Umuman olganda sizlardan uzr so'rayman. Unchalik vaqtim bo'lmayapti. Ya'ni ko'proq fokus chiqarishga yoki bir nechta fokusni birdaniga chiqarishga vaqtim bo'lmayapti. Shu sababdan uzr so'rayman. Albatta boshqa videolarni ham, ya'ni kartta yoki boshqa narsalar bilan ham fokuslarni ko'rsatishga harakat qilaman. Xo'sh, bugungi fokusimiz uchun nima kerak bo'ladi? Skoch kerak bo'ladi. Igna kerak bo'ladi va albatta shar kerak bo'ladi. Sharni biz oldin puflab olamiz. Shuncha yetadi menimcha. Biz buni o'yla olamiz. Şöyle dur. Çap dur. Çap. Hamay. Çap. Ne bunu sen? Yeter ya. Çap takla takla tuvar maylik. Şimdi karaylar. Şimdi bizlere skoç gerek var. Bu yana taşla varam, kestayla varam. Oz gina kesi olsa gəm yuladı. Can unçalik katta kere yemez. Şu sebepten. Ve bana kerekli joyga belgiler yapıştırıb olamız. Yaxşıla yapıştırıb olamız. Bana bu havalar çıkıp gitmesliği gerek. Umumun organda yaşla bir oluşturursa bunca bilinmeydi. Umumun organda bunca bilinmeydi. Bulas bana şuna kadar. Şimdi bizi fokusumuzun kursatış vakti geldi. Kalbiden karayınlar. Bu yorulma. Endi qarayman. Xullas shunarda bo'ldimi? Bu juda ajoyib fokus sanaladi. Ya'ni birinchi sharni bittani o'zida nima solsa bedaniga paqillab ketadi. Ikkinchi sharni bo'lsa skoch bog'langanligi uchun skoch yopishtirib bog'langan. Skoch yopishtirilganligi uchun ancha sekund keyin taqillaydi. Misol uchun bu millisekundlarda, ya'ni skochsiz sharimiz millisekundlarda taqillasa, uxlab ketsa, skoch yopishtirilgan shar esa bir kamida 10-15 sekundlar atrofida shu yorilib ketadi. Juda ajoyib fokus buni. Misol uchun do'stlar bilan ko'rsatayotganda bittasini do'stingizga berasizda, shunday uradi, taqillab ketasiz desa, shunday urasiz, sizniki esa portlab ketmaydi. Men boya sal qimirlatdim, nimani, ignani taqillab ketdi, portlab ketdi. Sizlar shunday bo'lsa tursalaring ham taqillamaydi. Sizda esa shular bo'ldi. Albatta kanalga like bosinglar. Podpisatsiya tugmasini bosib qo'yishni unutmanglar, video yoqsa albatta like bosinglar, qo'ng'iroqchani ham bosib qo'yishni unutmanglar. Yana qanday talab taklif bo'lsa, bemalol kommentariyada yozishingiz mumkin. Agar javob bera olmasam yoki sizning aytgan talabingizni bajarish sal uzoqroqqa cho'zilib qolsa, sizlardan uzr so'rayman. Ko'rganda ko'rishguncha.